Assalomu alaykum. Mana yasharkanmiz hayotda, o'zimizga shunday tuyuladi gohida, go'yoki qo'l urgan ishlarimizni aksariyati bir ishga yaramayotganday, bir natija ko'rsatmayotganday, bizga hech bir foydasi bo'lmayotganday tuyuladi. Umumiy o'ylab qarasak, doim yutqizayotgan bir odam sifatida o'zimizga o'zimiz baho berishni boshlaymiz. Go'yoki biz bu hayotda yutmayapmiz, go'yoki biz boshlagan ishlar birortasi oxiriga yetmayapti, birortasi na bizga na boshqalarga foyda keltirmayapti deb his qilamiz va bir tushkun kayfiyatga tushamiz. Bir odam bor ekan, xuddi mana shu ahvolda ekan. Go'yo hayotida yutayotganlaridan yutqizayotganlari ko'pday tuyular ekanda. Keyin bir kuni bir do'stini oldiga boribdi. Do'sti endi ancha aqlli odam ekan, ko'p kitob o'qigan ekan. Mana shunday qiyin ahvollarda u do'sti bilan bir maslahat qilar ekan. Boribdi, do'sti aytibdi, bu yuzing nega bunday rangsiz, nega bunday so'lg'insan, bir muammomi bor, bir ya'ni ahvolni so'rabdi-da endi. Odam aytibdi, muammo shundaki, nima qilsam o'xshamayapti ya'ni. Hech bir ishimda na baraka bor, na rivojlanish bor, na bir yutuqlarga erishdim. Yutqizganim yutqizgan, yutqizganim yutqizgan, yutqizganim yutqizgan deb nolibdi. Do'st aytibdi, shumi bor yo'q shumi? Shu. Endi bu seni savolingni javobi falon jurnalni, bir sport jurnalini aytibdi. Jurnalni falon sahifasida. Sen hozir uyga qaytarkansan bu yerdan, o'sha kutubxonaga kir, o'sha jurnalni o'sha sonini top va men aytgan betini o'qi. O'sha yerda javob bor. Odam qiziqishda boribdi, aytilgan jurnalni topibdi, aytilgan betni ochib qarasa, u yerda Amerika beysbol o'yini bor-ku, o'sha beysbol o'yinini bir yillik hisoboti turgan ekan. Falon jamoa bunisi bilan o'ynab bu hisobda g'alaba qozondi, unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb. Keyin u yerda oxirida asosiy nimaga to'xtalib, Tayjob o'ziga oshirilgan 10 ta to'pdan 3,67%ini ura oladi degan ma'lumot keltirilgan ekan. Hatto beysbol afsonalaridan biri Bobbi Roys ham bu ko'rsatkichni ko'rsata olmagan degan bir ma'lumotni o'qibdi. Lekin u ma'lumotni hech bir shaklda o'zi bilan bog'lolmabdi va do'stim adashdi shekilli, yo jurnalda yo sahifasida xato qildi deb. Oradan bir necha kun o'tgandan keyin yana do'stini yoniga bordi. Do'st so'rabdi, nima bo'ldi? Men aytgan jurnalni topdingmi? Ma'lumotlarni o'qidingmi? U yerda sen bir savolingga javob topdingmi desa, do'st aytibdiki, bu o'zini omadsiz sanayotgan. Men u yerda beysbol haqida narsalar bor ekan. Men o'zimga tegishli hech narsa topa olmadim u yerdan. Ha, nima bor ekan? O'sha Tayjobni o'ziga oshirilgan 10 ta to'pdan 3,67%ini ura olishi yozilibdi xolos desa, ko'rdingmi debdi do'st. Dunyoning eng mashhur beysbol o'yinchisi o'ziga oshirilgan 3 ta to'pdan bittasinigina to'g'ri ura oladi ekan. Sen agar hayotda senga berilayotgan imkoniyatlarni 3 tasidan bittasini qo'lga kirita olsang, boshlagan 3 ta ishingdan bittasi yaxshi yakun topayotgan bo'lsa, mehr ko'rsatayotgan 3 ta odamingdan senga bittasidan mehr qaytib qolsa, shu ishni qilsam yaxshi bo'lardi deb boshlagan 3 ta ishingdan bittasini qila olsang va yoki shu yomonlikdan qaytsam bo'lardi deb 3 ta narsani sanab, 3 ta yomonlikni sanab shuni bittasidan qayta olsang, keyin qolganlardan ham qaytasan. Bittasiga erishsang, sekin-sekin qolganiga ham erishasan. Ko'rmaysanmi? Dunyoning eng mashhur beysbol o'yinchisi Unga oshirilgan 3 ta to'pdan bor yo'g'i bittasini ura olar ekan, xolos, ikkitasini ura olmas ekan. Biz ham shundaymiz bu hayotda, bu o'yinda, bu hayot o'yinida. O'shaning uchun agar boshlagan ishlarimiz vaqtida natija bermayotgan bo'lsa, o'xshamayotgan bo'lsa, buning uchun isyon qilib, xafa bo'lib, ko'z yosh to'kib yurmasligimiz kerakda. Inshaalloh, yaxshi niyat qilib davom etish kerak, to'xtamaslik kerak. Yutqizish siz to'xtagan kuni boshlanadi. Yutqizishning birinchi kunidir sizni to'xtagan kuningiz. Shuning uchun to'xtamaymiz, yo to'xtamaymiz. Aksi, bizni to'xtatmoqchi bo'lganlarni ham o'zimiz bilan yugurishga, yurishga majbur qilamiz. Shunaqa bo'lishimiz kerak.